kelinglar bugungi videoyimizda biz sizlar bilan object inheritance, ya'ni obyektlardan meros olish tushunchasi bilan tanishamiz demak obyektlarda meros olish qanday amalga oshadi aytaylik siz o'zingizning ya'ni ko'zingizni rangini onangizdan meros qilib olishingiz mumkin yoki sochingizning ya'ni ko'rinishini aytaylik otangizdan meros qilib olishingiz mumkin dasturlashda ham xuddi shunday obyektlar obyektlardan meros olish xususiyatiga ega va bu juda yaxshi xususiyat va bu orqali biz kodlarimizni ancha tartib ancha to'g'ri va professional holatda tashkil qilishimiz mumkin bo'ladi buni qanday tashkil qilamiz demak buni birinchi navbatda biz aytib o'tgan misollarni bir eslab olsak kelinglar bu yerda ham kodlarda men sizlarga mana shu misollarimiz tushunarli bo'lishi uchun ikki tushuncha orqali tushuntiraman ya'ni bu yerda bizda hayvon degan aytaylik hayvonlar degan bir klass bo'lsin ya'ni bu bir obyekt va u inson degan obyektga qandaydir bog'liqlik tomonlari bor ya'ni inson bilan hayvonlarning ham umumiy bog'liqliklari bor aytaylik hayvonlar ovoz chiqarishi mumkin insonlar ham ovoz chiqaradi faqatgina tushunarli ya'ni til yordamida va aytaylik hayvonlar ham taom yeyishi mumkin insonlar ham yeyishi mumkin va mana shunday holatlarda bular umumiy tushunchalar va bu yerda ham ahamiyat bering bugungi videoyimizda winston va huoperni ifodalaganmiz winston ham huoper ham o'zi aslida bir qandaydir dastur va ya'ni bir umumiyligi bo'lgan dastur va bu umumiyligi ko'rib turganingizdek ularning ikkisida ham ularning nomi ularning yoshi ularning x va y ko'rinishidagi qiymatlari mavjud huperda ham mana bu yerda winstonda ham ko'rib turganingizdek bu xususiyatlar ya'ni bir xil ya'ni ikkalasi ham bir xil xususiyatlardan tashkil topgan nega bu yerda biz bir o'zgaruvchi ya'ni bir obyekt hosil qilib ulardan meros olmaymiz ularni ikki qator mana shunday qilib ya'ni ikki marotaba sakkiz qatordan yozishimiz kerak ya'ni aytmoqchi bo'lganim biz bir obyekt hosil qilsakda mana shu obyektdan ikki namuna hosil qilsak va bu namunalar huper va winston bo'ladi va bu namunalarni biz istalgancha boshqarishimiz mumkin bo'ladi albatta bu yerda biz bir qancha qator kodlarni tejash orqali amalga oshiramiz shuning uchun ham bizda meros olish tushunchasi kiritilgan buning uchun biz bu yerda bir obyekt hosil qilishimiz kerak bo'ladi bu obyekt var creatures deb nomlansin ya'ni creatures degani mana shunday mahluqlar yoki aytaylik hayvonlar Uh, winston va Hooperni bir o'zgaruvchide ifodalaymiz va bu uh, funksiyani aytaylik uh, mana bunday uh, Hooperdan nusxa ko'chirish orqali amalga oshiramiz demak funksiyani hosil qilib oldik ko'rib turganingizdek uh, bir ya'ni funksiya deyman uh, bu yerda biz obyekt umumiy obyekt hosil qilib oldik endigi navbatda biz bu yerda uning uh, ba'zi bir uh, funksiyalarini ham hosil qilishimiz kerak bo'ladi aytaylik uh, Hooperda qanday mana bu yerda ahamiyat bering hooperda talk degan funksiya mavjud ya'ni bu degani uh, hooper ham ya'ni uh, so'zlashishi mumkin ekan demak buni biz umumiy bir uh, ya'ni creatures degan obyektga ham biriktirib qo'yamiz ya'ni creatures degan obyektdan hosil bo'lgan har bir namunada uh, so'zlashish uh, mana shu buyrug'i hosil bo'ladi ya'ni ularning barchasi sa salom dunyo degan uh, yozuvni mana shu matnni chiqarishi mumkin bo'ladi endigi navbatda biz bu yerda hooper degan prototypda uh, mana hozir ko'rasizlar hooper degan prototipga men yangi obyekt hosil qilaman hooper degan proto demak prototip deb yozib oldik va bu yerda yangi buyruq sizlar uchun yangi buyruq object create degan buyruqdan foydalanaman object create bizda mana shu rtersagi ya'ni creaes demak mana shu yerdagi yangi obyektdagi proto voris qilib ya'ni meros qilib qoldiradi ya'ni buni biz mana shu tartibda tasavvur ta, qilsak bo'ladi ko'rib turganingizdek bu yerda biz hooper prototypega mana bu creaturesdagi prototipni meros qilib olib berdik shuning uchun salom dunyo yozuvi mana bu kichik hooperda ham hosil bo'lmoqda demak ko'rib turganingizdek bu yerda biz birinchi meros qoldirdik ya'ni creaturesdan hooperga meros qoldirdik xuddi shu ko'rinishda kelinglar winstonda ham biz talk degan funksiyaning o'rniga mana bu yerda winston prototipni o'rniga ham biz yangi obyekt hosil qilamiz ya'ni object create deymiz va object create ning ichida endigi navbatda nima qilamiz object create ning ichida creaters deb yozib olamiz va mana shu cretersdagproto taylardan voris olib beramiz demak bu yerda object create eaters demak barchasini yozib oldik lekin bizda natija hosil bo'lmadi nega natija hosil bo'lmadi kelinglar buni biz drovdan avval qo'yamiz ana o'shanda bizda natija hosil bo'ladi ya'ni drov degan funksiya bizda mana shu suratlarni hosil qilmoqda va suratlardan avval qo'yadigan bo'lsak birinchi bizda yozuvlar keyin suratlar hosil bo'ladi mana shunday xatolar o'z aslida bo'lib turadi va xatolarning bo'lgani ham yaxshi o'ylaymanki sizlarga video tushunarli bo'lmoqda va biz meroslarni qoldirishda davom etamiz ya'ni bu yerda biz yana qanday o'zgarishlarni qilsak bo'ladi ahamiyat bering biz tolk degan mana shu buyruqni aytaylik funksiyani uh, ikki yangi namunaga biriktirdik endigi navbatda ularni hosil qilishda ham biz bir xil kodlardan foydalanyapmiz buni men video boshida ya'ni video avvalida aytib o'tdim ya'ni ahamiyat bering huperni hosil qilish uchun ham mana shu to'rtta xususiyatdan foydalanilmoqda winstonni hosil qilish uchun ham biz to'rtta xususiyatdan foydalanyapmiz demak buni ham biz o'zgartirsak bo'ladi qanday qilib o'zgartiramiz deysizmi albatta bu yerda ularni birinchi navbatda o'chirib olamiz kelinglar buni hoperdan boshlaymiz demak mana bu yerdagi barcha kodlarni o'chirib tashlaymiz va hoperga endigi navbatda meros olib beramiz ya'ni creatures degan obyektdan meros olamiz buni qanday qilamiz biz creatures degan obyektga murojaat qilamiz va undagi ba'zi bir o'zgaruvchilarni chaqiramiz buni qanday amalga oshiramiz ya'ni uni qanday chaqiramiz desak bizning kalit so'zimiz ya'ni thisdan foydalangan holatda amalga oshiramiz demak biz bu yerda nickname a x va y qiymatlarini chaqiramiz ana o'shanda bizda natija biz, biz o'ylagandek hosil bo'ladi ko'rib turganingizdek bir qator kod bilan biz A, creatures obyektidan hoperdagi namunaga mana shu creaturesdagi yangi xususiyatlarni meros qilib qoldirdik ana o'shanda bizda natija hosil bo'ldi demak winstonda ham mana shu ishni amalga oshiramiz demak winstondagi kodlarni ham o'chiramiz va mana bu yerdagi koddan shunchaki nusxa ko'chirib qo'yamiz demak nusxa ko'chirganda ham to'g'ri ko'chirishimiz kerak bo'ladi va biz ko'rib turganingizdek hech qanday o'zgarishlarsiz o'sha video avvalidagi natijaga ega bo'ldik faqatgina bir qancha ortiqcha kodlardan xalos bo'lgan holatda ko'rib turganingizdek ana endi biz mana shu asosiy obyektga ya'ni kreters obyektiga qanday o'zgarishlar amalga oshiradigan bo'lsak ham huper va winston ya'ni uning merosxo'rlarida mana shunday o'zgarishlar amalga oshadi aytaylik mana bu yerda eghga men o'n besh yosh deb yozib qo'yadigan bo'lsam ko'rib turganingizdek ikkala joyda ham ya'ni hoperda ham winstonda ham ikki yangi xususiyat ya'ni yosh degan so'z qo'shilib qoldi yoki bu yerda mana bu salom dunyo ya'ni tolk degan mana shu funksiyani ikki mana shu namunaga biz biriktirgan edik va bu yerda ham boshqa bir yozuv yozadigan bo'lsak aytaylik bu juda zavqli deb yozadigan bo'lsak ikkalasida ham mana shu o'zgarish amalga oshadi chunki biz asosiy obyektga muro qilyapmiz va asosiy obyektdan meros olgan mana shu namunalar uning buyrug'ini bajaryapti o'ylaymanki bugungi mavzuyimiz tushunarli bo'ldi